Assalomu alaykum hurmatli video dars qatnashchilari. Bugun sizlar bilan navbatdagi darsimizni boshlaymiz. Demak, bugun SolidWorks dasturida exercises 67-mashqni demak chizishni o'rganamiz. Demak, chizma ekraningizda keltirilgan, o'lchamlar ham keltirilgan va mana shu chizmani SolidWorks dasturida qanday chizish kerak ekanini ko'rsatib o'tib ketaman. Ketdik. SolidWorks dasturi novi dokument, detal va OK tugmachalarini bosamiz va birinchi o'rinda qaysi qismdan demak chizib olishimiz kerak ekanligini tanlab olishimiz kerak bo'ladi. Birinchi o'rinda bu yerda mana bu 3 ta aylana keltirilgan va mana shu aylanaga nisbatan demak uchburchak chizib olamiz va fazoviy, ya'ni 3 o'lchamda eskiz yordamida demak yordamchi chiziqlarni o'tkazgan holda biz mana bu shaklni demak hosil qilib olishimiz mumkin bo'ladi. Demak, bu yerda o'lchamlar keltirilyapti. Demak, o'lchamlarimiz mana demak D, ya'ni mana bu aylanamizning diametri 5 ga teng va bu yerda radius esa demak diametriga 0,5 qiymat qo'shilgan holatda. Va mana bu uchburchagimizning tomonlarini ko'rib turibsiz, 2R berilyapti bu yerda. Va mana shu qiymatlardan kelib chiqqan holda biz demak o'sha o'lchamlarni qo'yib chizib olishimiz mumkin. SolidWorks dasturi verxni tekstingni tanlayman, perpendikularni sonunda eskiz bo'limi deyman va fazoviy ko'rinishga o'tamiz. Va bu yerda mana bu yerdagi mnogouгольник, ya'ni ko'p burchakni tanlagan holda demak 3 burchak chizib olishimiz kerak edi. 3 burchakni tanlayman va mana bu markaziy nuqtaga qo'ygan holda biz mana bu 3 burchakni demak hosil qilib olamiz. OK deyman. Va tomonlarni olishimiz mumkin bu yerda. Tomonlari demak 10,01 deb olamiz. OK tugmachasi. Va hamma tomoni ham shu qiymatga teng bo'ladi. Agar iloji bo'lsa mana bularni bir-biriga teng deb olishimiz ham mumkin. Yoki bo'lmasa bu yerga demak qiymat qo'yishimiz ham mumkin bo'ladi. OK deymiz va bizda mana bu holat. Demak, izometr holatiga qaytaman va mana shu yerda biz demak buni yordamchi chiziq sifatida o'tkazmadik. Demak, yordamchi chiziqqa o'tkazib olamiz. Va izometr holat va mana shu holatida demak mana bu aylanalarning tutashmalarini hosil qilib olishimiz kerak bo'ladi. Demak, tutashma hosil qilish uchun mana bu yerda eskiz bo'limidan biz mana bu yerdagi трехмерный eskizni tanlayman va liniyani tanlab olamiz. Mana bu tarafda e'tibor berayotgan bo'lsangiz, demak vertikal ravishda yotiqroq qilib chizib olamiz. Vertikal ravishda mana bu chizig'imiz mana bu yerga keltirilyapti. Mana shuni chizib olamiz. Buning o'lchami demak 5 ga teng. OK deyman. Va uning mana bu nuqtadagi aylanmasi ham mavjud. Bu aylanmani yordamchi chiziq sifatida qaraymiz bunga. Va bu chizig'imiz esa demak 10 ga teng bo'lgan qiymatda. OK deymiz. Va mana bu uchidagisi esa demak bu ham yordamchi chiziq. Bu yordamchi chizig'imizda demak 5 ga teng deb olaman. OK tugmachasi. Va mana bu yerda ham xuddi shu holat, demak markaz va pastga tushirilgan holat, yordamchi chiziq bu ham. Demak, bu yordamchi chizig'imizning balandligi ham 5 ga teng. OK deymiz. Va mana shu holatni demak hosil qilishimiz mumkin va demak kesishmalar hosil qilishimiz mumkin mana bu yerda. Demak, mana bu markazdan demak mana bu markazgacha yoki bo'lmasa mana bungacha bo'lgan vaziyatni tutashtirgan holda demak yordamchi chiziq deb olamiz. Mana bu chiziqni ham mana bu bilan tutashtirgan holda demak yordamchi chiziq deb olamiz.
Va bu yerda ham demak vertikal chiziqlarni hosil qilishimiz kerak bo'ladi. Ixtiyoriy bitta nuqtani tanlagan holda demak yuqoriga chizib olaman va bu ning balandligi ham 5 ga teng. Okey deymiz va buning mana bu nuqtadan bu nuqtagacha bo'lgan masofasi ham demak 5 ga teng deb olamiz. Okey tugmachasi va ixtiyoriy bitta nuqta olaman. Demak bu nuqtamizning ham joylashuvini demak mana bu yerdan bu yergacha bo'lgan masofani demak 5 ga teng deb olishim kerak bo'ladi. Okey tugmachasi va bizda mana shu holat demak qoladi. Demak bu yerda aylana chizadigan bo'lsak, mana bu nuqtadan bunga va mana bunga tutashtirilgan holatda bundan o'tib bunga va aylana yarim aylana shaklda mana bu nuqta bilan kesishgan holda bu tarafga demak chiziq hosil bo'ladi. Bu tarafda esa mana bunga tutashgan holatda mana buning o'rta qismi va bu tarafga chiziq hosil bo'lishligi kerak. Demak bu chiziqlarni hosil qilish uchun buni demak yopamiz va tekislik hosil qilishimiz kerak bo'ladi endi. Demak tekisligimiz mana bu 3 ta nuqtaga nisbatan demak tekislik hosil qilishimiz kerak. Okey tugmachasi va mana shu tekislikda izometrik holat va perpendikularnost deb olamiz. Demak yana bir marta bosaman, qulay ko'rinishda keladi. Va 3 ta nuqtaga nisbatan aylana hosil qilish funksiyasi. Demak mana bu nuqta va mana bu shaklga keltirib olamiz. Mana bu nuqta bu nuqtalarimiz demak sapagina holatida deymiz. Okey deymiz. Va tutashma hosil qildik. Bundan demak chiqib ketamiz. Izometrik holat va mana bu tekislikni demak ko'rinmas holatga olib kelamiz. Va keyingi tekisligimiz mana bu 3 ta nuqtani demak tutashtirib olaman va okey tugmachasi va bunda perpendikularnost va bunda eskiz deb olamiz. Perpendikularni qayta bosaman va mana bu yerda demak bizga qulay sharoit hosil bo'ladi. Demak bu yerda ham 3 ta nuqtaga nisbatan demak aylana hosil qilishimiz kerak. Mana bu 3 ta nuqtaga nisbatan demak aylana hosil qilamiz. Va mana bu nuqtamizni bu nuqta bilan demak sapagina holatida deyman. Okey tugmachasi va izometrik holatga qaytaman yana va mana bu tekislikni demak ko'rinmas holatga qaytaramiz. Va bizda mana shu shakl hosil bo'ladi. Demak mana buni qaytadan eskiz bo'lmaga qaytaman va chiziqni tanlagan holda demak mana buning o'rta qismi bilan tutashtirilgan holda mana bu yerga demak chiqarib chizib olamiz. Mana bu nuqtadan bu nuqtagacha bo'lgan masofa esa chizmamizda keltirilgan 10 qiymatga teng. Okey tugmachasi va izometrik holatga qaytamiz. Mana bizda demak shaklimiz deyarli tayyor bo'lyapti. Va keyingi tekisligimiz bu va mana bu nuqtalarni tekishlab olamiz. Okey. Demak mana shu tekislikda eskiz bo'limi va bunda perpendikularnost deb olamiz. Demak mana shu tekislikni tanlab olamiz va bu yerda 3 nuqtaga nisbatan demak aylana hosil qilish mana bu va demak mana bu nuqtalarni demak tanlab olaman. Va izometrik holatga qaytamiz va bizda mana bu shakl. Demak bu tekislikni ham demak ko'rinmas holatga qaytaraman. Va keyingi tekisligimiz demak mana bu nuqta va mana bu nuqtaga nisbatan demak tekislik hosil qilishimiz kerak bo'ladi. Demak bunda perpendikularnost yoki bo'lmasa bunda eskiz bo'limi va 3 ta nuqtaga nisbatan yana hosil qilishimiz kerak bo'ladi. Demak mana bu tekislikni demak ko'rinmas holatga qaytaramiz. Mana bu nuqta, demak mana bu nuqta va mana shu shaklni demak hosil qilishimiz mumkin. Mana bu ko'rinishda mana. Va bu chizig'imiz mana bu yerdan demak davom etib ketish kerak bo'ladi. Bu bir deymiz va qiymat berishimiz mumkin bu yerga.
buning uzunligi demak 10 ga teng bo'lishligi kerak. Va OK tugmachasi va izometr holatiga qaytamiz. Demak, bizda mana shu hosil bo'lgan shaklimizning demak markaziy chiziqlarini demak chizib oldik. Bu yerda demak mana buni markazlarni chizib oldik va mana shu chiziqlarga nisbatan endi biz shakl hosil qilishimiz kerak bo'ladi. Demak, buning diametri 5 ga teng. Demak, yana tekislik hosil qilamiz. Bu tekisligimiz mana bunga va mana bunga nisbatan deymiz. OK. Va mana shu tekislikka nisbatan demak eskiz bo'limi va aylana va mana bu shaklni demak hosil qilishimiz kerak bo'ladi. Buning o'lchami diametri demak 5 ga teng. OK deymiz va izometr holatiga qaytaman. Va mana bu tekislik bizga ko'rinmas holatda bo'lishligi kerak. Demak, mana bu babushka-traktoriya funksiyasi bor. Demak, mana buni tanlayman va traktoriyasini demak tanlaydigan bo'lsak, bizda mana bu shakl hosil bo'ladi. OK tugmachasi va pastga qaytamiz. Mana buni demak tekislik sifatida qarayman va mana bu chiziqni hosil qilib olaman. Va izometr holatiga qaytamiz. Yana shu funksiyani tanlaymiz va eskiz berilgan mana bu bo'limni tanlayman. OK deymiz va yuqoriga ko'tarilaman. Va yana qayta shu tekislikni tanlayman va bunda eskiz bo'limi deymiz va buni tanlayman. Va izometr holat deymiz. Va yana traktoriya va keyingisi mana bu narsa OK deymiz. Va keyingi bosqich yana shu tekislik eskiz bo'limi va bunda demak chekkasining tanlaydigan bo'lsak bu shakl va izometr holat va yana traktoriyani tanlayman va biz mana bu tanlaydigan bo'lsak yana bu shakl hosil bo'ladi. Va mana bu tekislikni tanlaymiz eskiz bo'limi va yana chekkasini demak hosil qilib olishimiz kerak bo'ladi. Va izometr holat va traktoriyani tanlayman yana va biz buni tanlaydigan bo'lsak bizda mana bu shakl hosil bo'ladi. OK tugmachasi va bizda mana bu shakl demak hosil bo'ladi. Demak, mana bu eskizni ko'rinmas holatga qaytaraman va bizda mana bu shakl demak hosil bo'layapti. Demak, mana shu chizmamiz hosil bo'ldi. E'tiboringiz uchun mana shu shaklni demak chizishimiz kerak edi. Demak, bugungi videom sizga yoqqan bo'lsa like bosishingiz mumkin. Agar tushunmagan joyingiz bo'lsa, demak kommentariyada yozing. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, demak obuna bo'ling. Keyingi videolarimizda birinchilardan bo'lib tomosha qilishni xohlasangiz, qo'ng'iroqchani bosishingizga to'g'ri keladi. Va boshqa ijtimoiy tarmoqlar orqali ham biz bilan bog'lanishingiz mumkin. Buning uchun videomiz ostida keltirilgan demak adreslar orqali biz bilan bog'lanishingiz mumkin bo'ladi. Va kelajakda sizga yaxshi bir konstruktor bo'lib yetishingizda ko'makdosh bo'lamiz degan umidda siz bilan keyingi darslarimizda ko'rishguncha deb qolamiz. Xayr, salomat bo'ling.